Bismillahirrohmanirrohim. Xo'p, ikkinchi darsga kelgan ekanmiz. Bu ikkinchi darsda M harfi o'tamiz, keyin T harfi o'tamiz, keyin N harfi o'tamiz. Mana bu M harfi, bu ham, bu ham, bu ham, uchchalovi ham, ya'ni bu bilan to'rtta. To'rttalasi ham M harfi hisoblanadi. Bu boshda keladi, bu o'rtasida, bu oxirida. Qanday bo'lmasin, mana shu harflar M harfi. Shunda M ni tepasiga A keldi, M pastiga keldi, Mi, M ni ustiga 9 ga o'xshagan belgi keldi, nima bo'ladi? Mu bo'ladi, to'g'rimi? Xo'p, mana tayoqcha keldi, tepasida chiziqcha bo'lsa nima bo'lar edi? A, A, M, Am, Im, pastda chiziqcha keldi, I bo'ladi, M ni o'qiyman. Im, ana endi 9 ga o'xshagan belgi keldi tepada, U bo'ladi, M, bu boshda keladigan M, dumaloq, M tepasida, U, R, Mur. Mana bu dumaloq belgi to'xtash belgisi edi, to'g'rimi? Shunda muro qilib R da to'xtab qoldim. Ana endi bu yerda kengisda mamma R bo'lsa, nuqtali Z bo'ladi. Muz bo'ladi. Bu yerda R dan o'qiyman, chunki mana bunday tayoqchasiz keldi. Shunda R ni o'qiyman, U ni o'qiyman, M. Rum bo'ladi. Ana endi tayoqcha bilan 1 keldi bu yerda. Shunda A, M, A, R, O. Tepadan pastga, tepaga, pastga, tepaga deb o'qiymiz. A, M, R, U, Mi, R, Tepa, U ni o'qidim, M ni o'qidim, I ni o'qidim, R, O. R ni tepasidan A kelsa, albatta U, A, O ga aylanib qolar edi. Shuning uchun U, Mi, R qilib o'qidim. Bu yerda Am, Ru, M ni to'xtadim. Am, Ru, Im, Ru. Pastdan tepaga chiqdim, R ni o'qidim, yana tepaga chiqib ketdim. Im, Ru, Rom, Zu. Rom, Z, U, Rom, Zu, Ir, Mi. Keyingisi M, M dan boshlayman o'qish. Nega? Tayoqchasiz keldi. Agar tayoqcha bilan birga kelganida edi, yo I'ni, yo A'ni, yoki U'ni o'qir edim. To'g'rimi? Xo'p, Mar, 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 Rom, Rom, Zam, Zam. Nuqtasiz, R, nuqtali Z. Faqat bu Z ni tepasidan A kesib A qilib o'qiymiz. R ni tepasidan A kesib O ga aylantirib yuboramiz. Rom, Rom. Zam, Zam. Ar, Zam. A, R, Z, A, M. Ar, Zam. Tushunarli bo'lgan bo'lsa, endi T harfiga o'tamiz. Tepasida ikkita nuqta bo'lsa T bo'ladi. Agar bu bitta nuqta bo'lsa N harfi bo'ladi. Bu nuqta pastga tushib qolsa B harfi bo'ladi. Pastda ikkita nuqta bo'lsa nima bo'lar edi? Y harfi bo'ladi. To'g'rimi? Xo'p, T harfi bu, ta, ti, tu. Uchta holat, mana bu to'rtinchisi. Nima bo'lganda ham tepasiga ikkita nuqta kelsa, bu T harfi bo'ladi. Shunda, mana bu nima harfi edi? M harfi edi. M ni o'qiyman, A ni, keyin T. Mat bo'ladi. Mat, mit. M ni o'qiyman, I ni, keyin T ni. Mit, mut. Ta, maru. Ta, maru. Ta, a, m, a, r. Ta, maru. Ta, riri. T'ni o'qidim, A'ni, R'ni, I'ni o'qidim, keyin R'da to'xtab qoldim. Nega? Tepasida dumaloq belgi sukun turgani uchun. Tarir. Shunda Z'ni o'qiyman, keyin U'ni o'qiyman. U'dan o'qimayman. Birinchi harfni o'qiyman, keyin A, I, U'ni o'qiyman. Zur, ta. Zur, ta. A, mar, ti. A, mar, ti. A, mar, ti. Ma, rar, tu. U, mir, tu. A, marat. A, ma, rot. A, mar, tum. To'g'rimi? A, mar, tum. Agar pastiga qo'ysam, amar, tim bo'ladi. Tepasiga chiziqcha qo'ysam, amar, tam bo'ladi. Bu yerda 9 ga o'xshagan belgi keldi. Amar, tum bo'ldi. Xo'p, uni o'qiyman, men o'qiyman, iri. Umir, tum. Marar, tum. Ma, rar, tum. To'g'rimi? Keyingisi, mu, rir, tum. Mu, rir, tum. M, u, r, i. R, tum, murir, tum. Xo'p, uchinchi harfimiz bu N, ya'ni ikkinchi darsdagi uchinchi harfimiz bu N harfi. Tepada nuqta kelsa N, to'g'rimi? Bitta nuqta kelsa. Mana bu yerda ikkita nuqta keldi, u T bo'ldi. N harfi, mana na, ni, nu. Boshda keladi, o'rtasida keladi, oxirida keladi. Nima bo'lganda ham tepasida nuqta bor, bu N deb o'qiymiz. Shunda na, ni, nu. Ana endi tepada chiziqcha keldi, nima bo'lar edi? A, an deb nida to'xtadim. Nega? Tepasida dumaloq belgi keldi. Pastdan o'qiyman. In. Harakatsiz, ya'ni mana bu yerda tayoqchasi keldi. Z dan boshlayman. Zin. Z ni o'qiyman, keyin in. Zin.
M harfi bu, dumaloq. Man. Min. Bu nima edi? Tepada bitta nuqta bo'lsa N. Nani o'qiyman? Ani. Nam. Mana bu M harfi. Oxirda keladi. Anta. An o'qiyman, tepada bitta nuqta N, ikkitaga aylandi T. Anta. Nimta. Nimta. Tepadan pastga keldim, keyin pastdan tepaga ko'tarildim. Nimta. Antum. Antum. Ani. Bitta nuqta N, ikkita nuqtaga aylandi T. Antum. Nimtum. Nimtum. Hop. Tepada bitta nuqta N, Z. Mana shunda ko'pchilik adashadi. N bilan Z, ya'ni Z da ham tepasi bitta nuqta, N da ham tepasi bitta nuqta deb adashib yuborishadi. Shunda biz aytamizki, N chiziqchadan tepada turadi. Z bo'lsa chiziqchadan pastga tushib ketadi. Shundan farqlab olamiz. Keyin Z o'zidan keyingi qo'l bermaydi. N esa o'zidan keyingi mana qo'l berib turibdi Z ga. Z R ga qo'l bermayapti, to'g'rimi? Shundan ajratib olamiz. Ajratib oladigan holatimiz ko'proq Z pastda bo'ladi, N tepada bo'ladi. Shunda na zi ru, to'g'rimi? Na zi nu. Na zi nu. Amar na. Amar na. Umir na. Marar na. Murir na. Am am rar na. Bugungi darsimiz shundan iborat edi.